Anis, o'tir. Razvan. Havo ishdan chiqyapti. Xabar yo'qda. Undagi xabar darrov ketadi. Ketadi. Hech chiqish qiyin qoldi. Ha, tiz ketdi. Jahonbek yotganda bitta o'tirib kola qilganman. Kolani javob yotganman, kolani O'tirib tashlab. qolgan ekanda ustida. Sekin ketyapti. Buyoqqa kirib, ishga kirmay yana 6ta bo'lganda edi. Sekin ketyapti hozir, u nariyoqda turibdi hozir. Hozir chiqadi, 41 minutda, 44 minutda chiqadi. 41-minutga. Ana. Qimilladi, hozir shu yerda tutaydi endi. To'rtga Ana, ana, Ikki yaqin oyda, kelyapti. 2 oyda yo'q, 3 oy endi. Hammani ko'zini ko'r qilgan shu payti bo'ladi. Ana to'rkadi. Yondi уже, sal-sal tutashyapti. O'chib qoldi yana. Endi Qizil pilaganini qarangda, eshigini pilayapti, yana burgut uryapti. Ana qarang, ana ketdi. O'chiraman deb urinyapti. Qaytib ko'raman, tushib ketdi. Hozir ko'rasan, mana bu yerdan yugurib tushib kelgan. Sekin asta ko'rsatyapti. Boshni bu yoqqa qarab issiq bo'lib. Ana qarang, hozir issidan tashlaydi shu. Yo'q, yo'q. Va ana jon. Ana jon. O'chiraman deb yotibdi, tayoq bilan uryapti, qarang. Ana yana Qo'lda tayoq turibdi. ko'rganda edi, Hayır, qo'lda tayoq o'chirib turibdi. Aa, uryapti, shal tap tap. O'ndan marta ketdi. Ana ana. Issiqqa qochyapti. Hozir bu yoqqa qochdi, ana qochdi, ana. Ha, hayır. Ana qochdi, ana, ana, o, ana, Ana ketdi. ana, ana bu yoqqa tashladi endi. O'zi payoni ustiga tushib, o'zi payoni nariyoqqa Ustidan tushib. bunday o'changa tez olindida. Ana, ana endi hozir yuguradi, suvga qarab yuguradi endi. Chig'inib. Qara, ana tushdi Ana, orqasidan. ashaq. Shibirga joni tushdi. Shibirga joni tushdi. Satil qishqada suvob qiladi, qarang. Hozir suv oladi. Suvob qiladi. Ana bu ketdi. Narigi hamsiyalar ko'rmadi. Mana shibirga joni g'o'zapoyaga tegdi mana. Shibirtga Ana shibirga bo'lmaganda ketmaydi ekan. Ketardi baribir. Buni qarang, lapillab ketgan, qarang. Mana qarang. Qishga bu. Issig'i qochdi mana. Issig'i betiga urganda qarang. Suv sepdi, qara. Seni.